Assalomu alaykum. Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, texnik ishqibozlari. Biz Farg'ona viloyati Quvasoy shahar Sufon bozoridamiz, birodarlar. Sufon mana kurugida shaffof metalni yonida ro'parasida Buxoro zavodida ishlab chiqarilayotgan Lochin brend ostida ishlab chiqarilayotgan mototsikllarni 36 xilini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningiz o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisasiyani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Birodarlar, murojaat uchun telefon raqamlarni boshida ko'rsatib ketaman. Xo'p, akalar, hozirgi kunda bu mototsikllar 5 million skidka bilan chiqyapti. Hammasini ko'ringlar, baholi qudrat tushuntirishga harakat qilaman. Farg'ona oblast, Farg'ona viloyati bo'yicha bitta shuakada shuaka sotadi mototsikllarni. Hozir aylantirib bir ko'rsatib olayda. Keyin samosvalligi bor, samosvalsizi bor. Hammasini bitta-bitta ko'rsatib beraman, xudo xolasa. O'zlaring like bosib, kommentariya fikrlaringni bildiraverasizlar. Xo'p. Bu filial yana akalar Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Chimyonimizni sentrida ham Chimyon forumda ro'parasida bor shu mototsikllardan olmoqchi bo'lgan ukalar diqqatiga. Xo'p, naqd pulga, pul o'tkazish yo'li bilan yana selsovet deydimi? Fuqarolar yig'ini. Hokim yordamchisi bor, o'sha hokim yordamchisiga murojaat qilsalaring kelishilgan holatda shartnoma orqali xarid qilishlaring mumkin. Samosvalli udaridan olaman degan ular diqqatiga balonlarni qarang. Jonvorni mana. Nasoslari ham ko'targichlari ham ikkitadan ekan. Benzinda antifrizlari bor. Tormizlari bor. Monitorli. Monitorlar yonadi. Old skorli mototsikl. Xo'p, yuk ko'tarishi. Mana shu mototsikl 2 tonna yuk ko'taraverar ekan. 2 tonna yukni ko'taraveradi. Xo'p, 800 kilodan 2 tonna kadar yuk ko'taradigan mototsikllar bor. Telefon qilsalaring, manzilni lakasasini tashab berishadi. Lakas orqali kelsalaring ham bo'laveradi. Buna qilib ustiga tentlarni ham o'rab berishar ekan. Tentlarni o'rab berishar ekan. Qani jonvorni. O'ta go'zal. Tentli. Mana samosvalli ekan, kela, mana o'zi samosvalli. Uzunligi har xil bo'lar ekanda, o'shaning uchun 36 xil ekan. Xo'p, hozir videomni uzib turib, narxi necha puldan, necha pulgacha borligini ham bilib aytib o'tamiz. Xo'p. Akalar, eng oddiy, eng soddasi mana shu ekan, birodarlar. Mototsiklimizni narxiga kelsak, narxi mana shu 20 million ekan. Mana shu 20 million. Yuk ko'tarish hajmi adashmasam 800 kilo. Xo'p, 20 milliondan 42 millionga to'g'ri bo'lgan narxlar bor ekan. 42 millionga o'sha videoda avvalda ko'rsatganimiz. Balonlari yaxshi, yurishi yaxshi. Ommalashayotgan mototsikllar hammasi benzinda yuradi. Hammasi benzinda yuradi. Mana kuzupovoylari bor qishki kuniga. Xullas, buni narxiga kelsa, buni narxi o'rtoqlar 42 million so'm. 42 millionga xarid, yo naqd pulga, yo hokim yordamchisi orqali shartnoma asosida sotib olishingiz mumkin. Hop, mototsikllarda birodarlar mana bu yerga olib kelib qo'yganlari bor ekan. Ana ko'rsatib o'tkitay. Ranglari har xil, ko'k, qizil. Mana bu rangdan shunaqa ekan. Hop, narxini ham o'sha telefon orqali bemalol narxini so'rasalaring, o'zlari to'liq ma'lumot berishadi. Iloji bo'lsa Telegramlarini qoldiraman, Telegram orqali lakasa tashab berishadi. Yana nima qoldi? Akalar, dokument sohasi bo'yicha aytsam, dokument bo'yicha aytadigan bo'lsam, birodarlar, dokument o'zlarining bo'yida, misol nomer qo'ymoqchi bo'lsalar, nomerni ham qo'yib berishadi.
dokümanlarını koyup yaşadı. Bugün hiç kendisi sizden prava yok bir neyse soralmıyordu. Prava bu şartmaz bu motosiklet alış için. Hali bir kanunga kiritilmegen şekilde yani bilmedim. Komentari yazıp hata kapır etken bu sabit oldurup koysalarını kursan bulamız. Akeler Hulas dokümanları %100 nomizga o'tkazib berishgandan keyin xarid qilish bo'yicha takror aytaman. Har bir mahallada mahalla fuqarolar yig'ini bor, mahalla fuqarolar yig'in ofis bor. O'sha har bitta o'zini mahallani hokim yordamchilariga murojaat qilasizlar. Mana shu yerda Farg'ona viloyati Quvasoy shahar Sufon bozorida akalar shunaqa mototsikllar bor ekan yoki chimyonda bor ekan shulardan xarid qilmoqchiman. Shartnoma asosida sizlarning xudo xolasa shartnoma asosida ham berishyapti. Bular hammasi akalar elektromobil bas. Hammasi benzin yuradiganlar. Kelib ko'rib ustida yurg'izib minib oborib berdi sizlarning oborib berishadi. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib berishadi. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Xullas akalar ekranda 2 yoki 3 ta nomerlarni qoldiraman. Telefon qilasizlar, savdolashasizlar. Xullas shu gaplar. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar.